Друзья, всем привет! Еще раз э, поступили вопросы с города Санкт-Петербурга, попросили, обратились с просьбой, обращением, то есть помочь, то есть пояснить, разъяснить данные вопросы, которые мучают иностранных граждан в период карантина, которые непонятны, могут, не могут понять многие иностранные граждане. Пожалуйста, сейчас слушаем вопрос, который задал нам представитель, который проживает в городе Санкт-Петербурге, также который представляет интересы,

hammamizni qiynab kelayotgan eng katta muammolardan biri bu mana shu qo'limdagi narsa patent va ikkinchisi registratsiya muammosi karantin vaqtida barchamiz bilamizki yaqinda bitta emas ikkita ukaz chiqdi prezident tomonidan o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyunga qadar barcha migrantlarga to'lamaslik imkoniyati yaratib berildi uch oylik qilib biz shu ukazga rioya qilib o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyunga qadar biror xil na patentni to'ladik na registratsiya qildik men o'zim shaxsan sankt peterburgda ishlab yuraman migrant bo'lib meni ham patentim bor registratsiyam bor hamma dokumentlarim bor shu ukaz bo'yicha men aprel may oylariga patentni to'lamadim ikkinchi указ chiqdi mana yaqinda ikkinchi uказ ya'ni uch yuz to'qson ikkinchi sonli ukaz chiqdi u yerda aytilishicha ki, kimda kim mart aprel may oylariga yana to'lagan bo'lsa agar bilib bilmasdan to'lagan bo'lsa to'qson uch kun muddatga mana shu narsa patenti cho'ziladi ya'ni a, sentyabr oyigacha to'lashi shart emas cheklarni patent cheklarini yurist xidirov saidjon aka sizga uch to'rtta savollarni beramiz mana shu savollarga to'la qilib javob berishingizni kutib qolamiz demak birinchi savol birinchi ukaz o'n beshinchi martdan o'n beshinchi iyunga qadar hech kim patentni to'lamasin o'sha yerda to'lagan odamlar ham bor ya'ni официальны ishlagan odamlarni korxonasi tomonidan to'lab kelayotgan korxonalar ham bor ya'ni mart aprel may oyiga ham to'lagan korxonalar bor mana shu odamlarga to'lagan bo'lsa va boshqa odamlar ham mart aprel oyiga to'lagan bo'lsa sentyabr oyigacha to'lamaslig kerakmi bu birinchi savol ikkinchi savol misol uchun men o'n beshinchi iyundan keyin yangi patent oldim eski patentimda mart aprel may oyiga ham to'lagan edim shu eski patentimda to'lagan cheklarim yangi patentimga ya'ni sentyabr oyigacha amal qiladimi ya'ni men sentyabr oyigacha to'lashim kerakmi yoki yo'qmi bu ikkinchi savol uchinchi savol agar mana shu ukaz qonunlariga ofms rioya qilmasdan bizni patentimizni anlировт qilgan bo'lsa yoki bizni zapret qilgan bo'lsa shuni qaytadan sudga apellyatsiya berib ochish imkoni bormi to'rtinchi savol agar bizni zapret qilgan bo'lsa yoki patentimizni anoлировать qilgan bo'lsa biz qayerlarga murojaat qilishimiz kerak biror bir yurist yoki korxonani bizga maslahat bergan bo'larmidingiz ma barchamiz bilamizki saidjon aka siz barnavulda yurisdik faoliyatingizni borib turasiz agar bizni patentimizni ufms tomonidan anolyot qilgan bo'lsa yoki bizni zapret qilgan bo'lsa siz barnaoldan turib bizni himoya qilib sudga siz apellyatsiya topshira olasizmi biz tarafdan hurmatli xidirov saidjon aka sizga bo'lgan savollarimiz shu uch to'rtta eng muhim savollar edi mana shu savollarimizga biz o'ylaymizki siz to'liq qilib javob qaytarasiz videorolik qilib oldindan har bir savollarimizga javob berishingiz uchun rahmat deb qolamiz va biz sizni videoroligingizni kutib qolamiz yana bir bor kattakon rahmat sizga всем добрый день уважаемые друзья уважаемые коллеги подписчики assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli obunachilarimiz youtube tarmog'ida kuzatib borayotgan aka ukalarimiz bugun ozgina aytib beramiz mana ikki yuz yetmish to'rtinchi ukaz ikki yuz uch yuz to'qsoninchi ukaz bo'yicha ko'p bor tushunmovchilik bo'lyapti patent registratsiya haqida ko'p savollar bo'lyapti shuning uchun sankt peterburg shahrida moskva shahrida yurgan ukaxonimiz obidjon tarafdan migrantlar migrantlar tarafdan kelgan savolni bizga yetqazdi ukam shu ukaxonimizga rahmat deb qolamiz migrantlar bo'yicha jonini kuydirib shu savollarni bizga yetkazyapti mana bugun shu Бори его турту совал башу совал Регистрация в патент бойча. Эн кина Озер озгина браслар чунги башка миллиардларам бор. Уважаем друзья, мы все знаем, что от 18 апреля 2020 года был подписан указ Владимиром Владимировичем Путиным. Поэтому были много непонимания, многие субъекты, ну, как всегда, мучает один глобальная тема. Одна глобальная тема это патент, да, миграционный чет. Регистрация еще они по-другому называют. Поэтому из города Санкт-Петербурга, также с Москвы поступили вопросы, как бы обратились с помощью, чтобы разъяснить данные. Данные вопросы передали нам представители диаспоры Санкт-Петербурга, то есть с мигрантами, которые работают. Также обратились пояснить данные. Всего лишь что четыре вопроса. Поэтому, которые сейчас мучают иностранцев, это первый вопрос был, что иностранные граждане, которые оплатили за патент, произвели аванс платежи за март, за апрель, за май месяц, будут ли пересчитаться, то есть прибавляться к 16 июня, да, то есть это если в мае заплачено, июнь, июль, август. Да, действительно будет, по указу 274, что прописано, иностранные граждане которые произвели авансовые платежи в период эпидемии карантина, да, то есть с 15 марта по 15 июня, эти количество дней будут считаться к 16, путем добавления к 16 июню. То есть иностранный гражданин, который оплатил патент март, апрель, май, то есть будет он перечислять июнь, июль, август. Ну там надо считать неделями, чтобы там идет, потому что авансы платеж считается месяцами, неделями не считается, поэтому где-то до августа будет, и вот эти иностранные граждане, которые оплатили, но иностранные граждане, которые оплатили до 15 марта, грубо говоря, за 3-4 за месяца, данный указ не будет действовать по отношению к данным иностранным гражданам. Они как платили, так и будут платить, потому что указ здесь с 15 марта по 15 июня. Второй вопрос. Так. Если после 15 июня иностранные граждане получили патент, будут ли действовать авансы платежи, то есть будут считаться, перечисляться, которые они оплатили март, апрель, май? Нет. Потому что вы переоформляете, либо получаете новый патент. Иностранный гражданин работал по патенту, да, и в июне ему нужно было переоформить. И он переоформляет патент, и вопрос тут, которые оплаченные были за март, апрель, май, будут же перечисляться, то есть считаться путем добавления к июню. По отношению к данным гражданам, да, это не будет считаться. Они как платили, получают новый патент, как по законодательству при сдаче документов, да, как они обратились за подачу за патент, называется авансовый платеж. Они обязаны, это указано, прописано в Трудовом кодексе, что они обязаны оплатить до решения, до выдачи патента, они должны оплатить авансовый платеж за месяц. Поэтому данный указ также не будет действовать по отношению к данным гражданам. Третий вопрос. Если сотрудники ФМС, ну, цитирую вопрос, как они задают, если не, то есть не соблюдая данный указ президента, если аннулировали наш патент в период эпидемии, можем ли мы куда-то обратиться за помощью и имеют ли права? Нет, по указу президента э, в отношении граждан именно с 15 марта по 15 июня не будет применяться аннулирование патента, РВП, вид на жительство, о нежелательности пребывания да, на территории Российской Федерации, также выдворение депортации. Данные меры не будут применяться с 15 марта по 15 июня. Также данный указ продлен, не изменился. Вот эти именно моменты не изменились. Сейчас до, 16, до 15 сентября они не будут. То есть депортиоры во дворе и тому подобное. Четвертый вопрос. Вопрос, знаете, аналогичный, идентичен третьему вопросу. Что если нам поставили запрет в период, можем ли обратиться, можете посоветовать, куда нам нужно обратиться. В период с 15 марта, кратко, до 15 сентября в отношении вас не будет применяться меры о нежелательности пребывания в дворе, депортации и аннулировании РВП в вид патента. Не будут. И пятый вопрос. Ну, пятый вопрос такой же, короче. Вот такие вот вопросы. Первого я сказал, что будет добавляться к 16 июня, да, оплачено за 3 месяца, то есть март, апрель, май. Второе, что если человек переоформил патент, не будет, не будет прибавляться, который за три месяца март апреlь май они платили. вот такие вот ответы yana bir assalomu alaykum aziz do'stlarimiz obunachilarimiz hozir tushuntirib beraman sankt peterburgdan shu kelgan savolimizga savol ko'p bo'lgan lekin ukaxonamiz ana shu to'rtta savolni oldilarki имeнно qaysi savollar qiynayapti hozirgi xorijiy fuqarolarni имeнно rossiya hududida rossiya tерриториiyasida yurgan qaysi savollar qiynayapti именно patent haqida birinchi savolimiz chet davlat fuqarosi patenti bor muddati amal qilinayotgan qilinayotgan muddati oylarga uch oyga mart aprel mayga bu ham 15 beshinchidan keyin agar to'langan bo'lsa uch oyga to'langan patenti iyun oydan keyin avgustgacha to'lamasak bo'ladimi degan savol ha bo'ladi patenti bor inson odam agarda amal qilingan bo'lsa muddati tugagan tugamagan bo'lsa mart aprel may oylariga to'lagan bo'lsa iyun iyul avgustgacha to'lamash kerak chunki именно shu uch oy karantin ichida to'langan to'lovlari uch oyga o'tadi yana uch oyga qo'shiladi ya'ni to'lamay qo'ygan fuqarolar ham bo'ladi mayda tugagan bo'lsa iyun iyul avgustgacha avtomatik nimasida cho'zilib qoladi ikkinchi savolimiz 15 iyundan keyin patent olganlar agar shu fuqarolar mart may aprellarga to'lagan bo'lsa patenti oylari keyingi oylarga o'tadimi yo'q o'tmaydi siz patentingiz muddat amal qilish muddati hali tugagan tugamagan mart aprel mayga to'lagansiz no iyun oyida o'n beshinchi iyundan keyin siz yangi patent oldingiz bu oldingi uch oy to'loviga to'laganlaringiz keyingi oylarga o'tmaydi chunki siz yangi patent oldingiz yangi patent olgan обязательно albatta bir oyga to'lab olasiz uchinchi savolimiz agar ufms xodimlari ukazga rioya qilmasdan bizni patentlarimiz annulirovat qilsa bekor qilsa yoki zapret qilgan bo'lsa shuni sudga berish berib ochish imkoni bormi albatta bor prezident farmoni bo'yicha

во отношении граждан qilinmaydi shuning uchun sudga berish ham hojati yo'q bu narsani to'rtinchi savol agar запрет qo'ygan bo'lsa biz qayerga murojaat qilsak bo'ladi biron yuristni bizga sovвeт posovet qilsangiz bo'ladimi bu savol bir biriga o'xshaydi uchinchi bilan to'rtinchi savol bir biriga o'xshaydi hozir rossiya hududida ishlab yurgan insonlar fuqarolar siz registratsiyasi bormi yo'qmi patenti bormi yo'qmi hech narsasi bo'lmasa ham zapret qo'yishga xodimlari ufms xodimlari haqqi yo'q bu указ farmon prezident uказ farmoni bo'yicha shu narsalar qilinmaydi agarda o'n beshinchi действительно boshqa savol agar o'n beshinchi martdan keyin to o'n beshinchi sentyabrgacha иmeнно ana shu periodda xorijiy fuqaro tomoniga запрет аннулироvaniя rvp patentlarni qilsa albatta men yordam berishim mumkin 5 savoli siz barnauldan turib bizni himoya qila olasizmi sudga berib albatta qila olaman bu uchun xorijiy fuqarodan доверенность kerak bo'ladi что men в отношении ее буду представлять интересы ana shunda sudga ichki ishlar bo'limiga vazirligiga yozib bu narsani ochsa bo'ladi agarda 15 martdan to 15 senyab shu orada zapret qo'yilsa выдворения unutmanglar zapret выдворения deportatsiya bu hammasi uch xil zapretni ichki ishlar vazirligi ichki ishlar bo'limi ufms qo'yadi выдворения faqat через sud qilinadi выдворениянi сунпоядк qilinadi bu ko'pincha o'n sakkiz sakkiz moddasiga qaraganda ma'muriy huquqbuzarlik kodeksiga qaraganda через sud besh yilga выдворение qiladi bu o'n sakkiz sakkiz bir bez registratsiya vaqtincha yashash davri muddati tugagan yoki umuman yo'q bir kun o'tsa ham shunda sudga borib qiladi deportatsiya deportatsiya bu vidvoрение qilingan insonni vaqtida o'n besh kun vaqtida muddat berilganda chiqib ketmasa ana shunda deportatsiya qilinadi buni xorijiy fuqaroni oliborib izolyatorga tiqib va keyin deportatsiya qilib konvoylarga berishib kanmob нежелательность пребывания bu

sog'lik tilaymiz baxt tilaymiz hamisha ishlari yurishsin obidjonga obuna bo'linglar kanallariga kirib shu ukamiz ham horole, man, dip, man. mana sankt peterburg shahrda yurib biz bilan hamkorlik qiladi shu xorijiy fuqarolarni savollari bo'lganda menga yetkazib turadi man vaqtimni topib mana sizlarga javob beraman sizlarga tushunarli deb bu savollarga javob berdim o'ylayman agarda mana juda yana tushunarli bo'lsa man hamisha я всегда рад ответить на ваши вопросы kommentariya yozinglar kommentariyada albatta javob qilishga harakat qilaman hammaga sog'lik sog' bo'linglar yana shanba kuni ko'rishguncha уважаемые друзья берегите себя своих близких не болейте до новых встреч будут вопросы пишите комментарии обязательно отвечу всем пока